Xudo xohlasa, bugun kanalimizda, aka, 300 bosh qo'y qo'yaman, aka. O'tgan safar chiqardik, aka, bir joyga sotdik. Bugun aka bilan qo'lda ushlab savdo qilamiz, aka. Xudo xohlasa, 300 bosh qo'yimiz bor. Laykni bosib, do'st birodarlarga jo'natib turishadi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Abduikrom do'stimizni xonadonlariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'chqorlar bor ekan, shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga yakshanba, 18-may. Bu yog'ida Abduikrom do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yaxshimisiz? obunachilar. Farid aka, kelyapsizmi? Charchamasdi. Xudo xohlasa, aka, charchash yo'q. Qo'yimiz, xudo xohlasa, bugun ko'p, aka, 4 partiya qo'y qo'yamiz. Obunachilar laykni bosib, xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Narxlar, aka, o'zgacha bo'ladi bugun. Arzon bo'ladi. Narx bo'lakcha bo'ladi, aka. Oxirigacha ko'rib, Oxirigacha ko'rib turishadi, aka. bittadan like bosib turasizlar. Xo'p, endi birinchi partiyalarimizga soni nechta? Soni, aka, 100 dona. 100 bosh. Hammasi qo'chqormi yo sovlig'i ham bormi bularning ichida? 100% qo'chqor qolishi bo'lsa. 100% qo'chqor, akalar. Qo'chqorlarni ham haqiqiy o'ta udorlarida, yemga tayyorlaridan so'raganlar uchun telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bular endi qachon yetib keldi? Bular, aka, kechagina yetib keldi ertalab. Kecha ertalab yetib keldi. Demak, yeb icharlari sinovdan o'tibdi bularni. Yeb ichari zo'r, aka, sinovdan o'tdi. Necha kunga garantiya beramiz endi? Aka, bir haftaning garantiyasini beramiz. Uylariga borgandan keyin, akalar, xotirjam bir hafta sinab olaverasizlar. Mana ko'kidan, qora kashtanidan, deyarli hamma rangidan bor. Lekin bir-biridan Qashqa pushti esa pushti, aka, rangini bo'yab beraman. Qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q, u yog'idan muammo yo'q. Yoshlari necha oylikda endi buni? Aka, 6 oylik плюс минус da. 6 oylik плюс минус atrofida ketaveradi. Taxminan bo'ylarichi? Taxminan bo'ylari, aka, 65 70 atrofida. 65 70 atrofida. Yoqqanini tanlaysizlar. Hammasi bor, aka, 70 lisi ham bor, 65 lisi ham bor, aka. Bu yerda 100 ta narsa gaplashyapti, aka. 100 ta. 100 dona gapiryapmiz, aka. Hammasi bir xilda standart qo'zi, aka, xudo xohlasa. Bir xilda o'zi aytib turibdi, akalar, mana. Yoqqanini tanlaysizlar, hammasi bir xil mana. Badani semiz, ariq turuq, mayda chuydasi yo'q. Xo'p, endi buni narxini nima deymiz? Aka, narxi 3 milliondan deb, aka, oyoq tiramaymiz. 100 tasini mana bir yerga 50 tadan bo'lib olasiz mana. Bo'ldi, aka, gapsiz yo'q. Hammasini olgan odamga 2 million 800 ming so'mdan deymiz, aka, kami bor. 2 million 800 ming 2 million so'mdan. 800 ming so'mdan kami bor, aka. Nech pul? Yopishtirib aytingchi. Bo'ladigan qilib aytib qo'yaman, 2 million 700 ming so'mdan bo'lsa, mana barbar, aka. 2 million 700 2 ming million so'm. 700 ming so'mdan. Barakasini bersin. O'zlar ko'rsataveradi, xotirjam, aka. Mana, akalar. Telefon qilaverasizlar. 2 million 700 ming so'mdan ushlang mana buni. Aka. Ushlavering. Mana shunaqa terib olsa ham 2 million 700 da, aka, bizda оптом narxda tanlab ham olaveradi. Donaga ham ketaveradi. Ha, 2 million 700 mingdan olaversa, aka. Gap. Yo'l qo'yib berasizmi 2 million 700 dan? Оптом olganga xayri bor, aka. Qancha? Video davomida o'tib berib qo'ya qolaymi, aka? Videoda o'tib berib qo'yaman. Bo'ldi, aka, hammasini oldim degan obunachingizga, aka, 100 dona. 50 tasini olsa ham shu narx. Tanlab olmasa bo'ldi. 2 million 600 ming so'mdan beraman, aka. Barakasini bersin. Mana 2 million 600 ming so'mdan 20 ta olamiz deganlarga qanday bo'ladi? Yo 10 ta ichida bor mana bunaqa polvonlar, akalar, mana terilib turibdi. Pasi yo'q. Pasi yo'q. Aka, shunday haydab olsa 5 ta ham o'sha narxda. 2 million 600 ming so'mdan. Shunday haydab olsa bo'ldi. Tanlab olmasa bo'ldi, aka. Tanlab olsa, aka, 100 ming плюс 100 ming minusi bor. Tanlab olishga 100 ming, 200 ming плюс minusi bor, akalar. Ichida kattalari ham bor, lekin pasi yo'q. Hammasi deyarli bir xil размер da. Qaygacha olib borib beradi? Banda, aka, shunday 5 ta 6 tani shunday haydab olsa bo'ldi. Mana ketaveradi. Hammasi dumbali, chiroyli. Udor 10 qo'chqorlar. ta olsin, 20 ta olsin emas, aka. 5 ta olaman deganga ham, 10 ta olaman deganga ham, aka, beraveramiz оптом dan. 2 million Tanlab olmasa bo'ldi, aka. 600 ming so'mdan. Demak, qo'yni ichida pasi yo'q. Реально olaman degan odam Faridini kanalidan chiqyapman, uka, deyishsin, xudo xohlasa, aka, доставка sini Samarqandgacha qilib beraman, aka. Samarqandga chaqib beringlar. Samarqandgacha доставка sini aytib qo'yayin, aka, 10 tadan ko'pi. Barakasi, gap yo'q. Xo'p, endi ko'kidan ham ushlab ko'rsatib qo'yaylik. Mana bu ko'kni. Ko'klar ham lekin haqiqiy chiroyli qo'zilar ekan, akalar. Janivarni qarang. Ey. 3 million qo'yishyapti-da. Dengari. Lekin bozorda ham bermaydi, akalar. Оптом narxida ketaveradi. 2 million 600 ming so'mdan qo'chqorlar haqiqiy bir-birida o'ta chiroyli qo'zilar ekan. Laykni bosib telefon qilaverasizlar. Telefon qilsalaring, ishlarni chiroyli qilib bitirib berasiz. Bitirib beraman, aka. Tiliga Laykni javob. bosib tursin, bundan keyin bundan ham dahshatlari bor aka. Bundan ham zo'rlari bor. Bundan ham zo'rlari bor aka. Bo'lmasa ikkinchi partiyalarda akalar ko'rsataveramiz. Shoshilib qolasizlar lekin. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga sal yirikroq variantidan so'rag'anlar uchun soni nechta buni endi? 45 ta aka. 45 dona. Birinchi partiyalarimizdan kuchliroq ekan a bular. Kattaroq, yoshlik ham katta aka. Yoshlari necha oylikdan endi buni? 6-7 oylik aka. 6-7 oylik atrofida. Ayiq bilan bemalol bellashaveradiganlardan ekan. Berin bukariga variantlar aka. Xo'p, nechta sarig'idan bor buni? 2 dona bor aka. 2 dona sarig'idan qolgani hammasi akalar qora kashtandan mana. Hammasini bir-biridan badani semiz. Xo'p. Narxi Narx aka 3 milliondan kami bor deymiz aka, birodar. Telefon qilishadi, uyda beramiz aka. Nech pul o'tib berasiz endi? Bo'ldi aka, bitta gap. Telefon qilishadi 2 million 800 ming so'mdan bo'ladigan joyi aka. Yana 100 da yo'l qo'yib berasiz. Yo'q, 2 million 800 ming so'mdan bitar joyi ama. Xursand bo'lib Xursand bo'lib 2 million 800 ming so'mdan bo'lar joyi aka. ketaveradi. Ketaveradi. Barakasini bersin. Mana 2 million 800 ming so'mdan akalar bir yerga olamiz deganlarga mana sonini 45 ta dedik-a. 45 tasi akalar bir yerga ketaveradi, lekin qo'zilar yirik. Tepasiga kelib ko'rib olamiz deganlarga xotirjam tavsiya qilaveradi. Mana bular jonivorlar. Buni endi so'ysa ham bo'laver ekan, qurbonlikka. Qurbonlik xotirjam bo'ladi aka. Yashidan o'tki. Olamiz deganlarga akalar videolari tashlab beriladi mana. Hammasi bir-biridan udar. Xo'p, donaga qanday bo'ladi endi bu? Aka 3 milliongacha. Zo'ri. Zo'ri 3 milliongacha pastini 100 ming pili 100 ming minusiga 2 dona qo'yimiz bor. 2 million 700 ming so'mdan 2 dona chiqarib beraman aka. 2 million 800 dan demang, 100 da yo'l qo'yib beraman. Mana 45 tasini bir yerga olishsin. 2 million 700 da. Yo'q, aka, 2 million 800 ming so'mdan bitar joy olma. 2 million 700 mingdan Ey, oz-ozdan partiya narx tushib kelyapti o'zi. Yo'q, bo'ldi 2 million 200 ming, 2 million 300, 2 million 400, 2,5 millionlik qo'yimiz ham bor aka. Bu o'zi yaxshi pulga olingan, qo'zi zo'r aka. A bo'pti, telefon qilishadi, yo'l qo'yib berasiz. Xudo xohlasa sunnatiga o'tib beraman aka, telefon qilishsin. Barakasini bersin. Voy jonivar, mana buni qaranglar ekan. Ketaveradi akalar, xayri bor. Shoshilib qolasizlar. Bu ikkinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi qanaqalari? Bundan keyin aka puli arzon, 2,5 million pastida qo'yib beraman aka, zo'r qo'zilar bor. Bo'lmasa uchinchi partiyalar ko'rsataveramiz, a? Akalar, so'nggi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'rag'anlar uchun soni nechta bulardi endi? 26 ta. 26 dona. Bir dona urg'ochi. Nechta qo'chqor? 25 ta qo'chqor, bir dona urg'ochi. Bir dona irg'achisi bor, qolgan hammasi qo'chqor akalar. Jonivarlar qaranglar, bir dona ko'kidan, bir dona, ikki dona sarig'idan, Bir dona ola. haqiqiy mo'jizasidan, a? Bir dona mo'jizasidan bor aka. Ola bo'lsa mo'jizada chiqaveryapti hamma. Biz ham Gap yo'q. Yo, lekin chiroyli qo'zi ekan mana akalar. Endi bu ishqibozi bor buni ham. Xo'p, yeb ichariga endi bulardan necha kun garantiya beramiz? Aka bir hafta sinab olishaveradi aka bularni. Bir Narx haftaga yer bilan bitta bo'lsa bo'ldi aka. qanchada? Aka 2 million 400 mingdan 2,5 milliondan ham yo'q. Mana. Marhamat 2 million 400 ming so'mdan 26 ta son aka. Barakasini bersin. Mana akalar. 2 million Ishonmangda keng, mang. Aka bo'lsa bo'lsa Ey. obunachilaringizda bo'lsa 23 ham yo'q, 22 da aka. Bor aka. 2 million 200 ming so'mdan aka. Sovliq ham bermaydi bunaqa narxdan ko'ring. Voy, ketaveradi 2 million 200 ming. 2 million 200 ming so'mdan aka. Qayergacha dostavka qilib berasizmi bularga? Aka Samarqandgacha dostavka qilib beraman. Dostavkasi akalar Samarqandgacha ketaveradi, lekin haqiqatdan ham sovliq ham bermaydi. Bular yirik. Mana qo'chqor ushlangchi. Mana aka shular 26 27 o'zimiz ham qo'yib turibmiz. 2,5 2 million 400 ham chiqyapti akalar. Realni mana 2 million 200 ming so'mdan bir yerga olamiz deganlarga ketaveradi. Rasmiyat Fahriddin o'z kanali, Chorvachi bola kanaliga aka. Dirs. Mana. 5 taga qanday bo'ladi endi? 5 taga 2 million 300 ming so'mdan. Ya 2 million 200 dan mana 5 ta olamiz deganlarga. Shunday haydab olsa beraman aka. Haydab olsa ketaveradi. Dallab olsa bermayman ammo. Barakasini bersin. Mana akalar, shoshilib qolasizlar. 2 million 200 ming so'mdan mana bu qo'chqorlar ham ketaveradi. Xo'p, endi bugungi videolarimizga shularmi? Shular aka o'zi asli qo'yimiz ko'p. 300 ta o'rnaklarni ham ko'rsatdim. Hamma yoq qo'y to'layapti aka. So'rag'anlar uchun Qo'y ko'p aka. bor. O'ta ham ko'p.